Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari yoki tasodif fan videomiz kuzatuvchilari. Bugungi videomiz previewsda ko'rib turganingizdek, Lucky'dan videolarni logotipsiz ko'chirib olishni o'rgataman. Bugungi videomiz shu haqda bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin O'zbekcha 24 kanaliga obuna bo'lib va ushbu videoga birdan like bosib esdan chiqmasin va video opisaniyasida foydalanilgan ilova va foydali videolar silkasini yozib qoldirganman. Bemalol kirib foydalanishlaring mumkin. Qani biz videoni boshladik. Birinchi bo'lib biz like ilovasiga kirib olamiz. Kirib olamiz. Kirganimizda mana bu yerda mana bu silkani bosib bu videolarda ko'pida hozir mana bu saqlash ilovasi bor. Bu ilova mana shuni saqlaymiz. Saqlaganimizda bu logotip bilan ko'chiradi. Men hozir logotipsiz ko'chirib olishni oson yo'lini o'rgataman. Mana birinchi videoni saqladim Lucky'ni o'zidan. Endi undan galereyaga kirib mana Lucky video. Mana do'stlar ko'rishlaring mumkin. Lucky logotip bilan ko'chirildi. Endi buni biz hozir logotipsiz ko'chiramiz. Xo'p, dana shu yerga bosib, stilkani bosib va bu yerda mana buni bosamiz. Boshqalar. Mana xuddi mana shu narsa chiqadi bizda va bu yerda mana eng tepadagi nusxa olishni bosamiz. Nusxalarni bo'ldi. Endi biz chiqib ketamiz va bizga kerak bo'ladigan mana shu Lucky Downloader ilovasiga kirib va mana bu yerga o'sha ko'chirib olgan ilovani, ko'chirib olgan video silkasini yozamiz. Qo'shamiz va bo'ldi. Keyin ko'pchilikda mana bu narsa o'choq bo'ladi, shuni yoqib qo'yamiz. Yoqib bo'lgandan keyin mana buni bosib ko'chirmoqda o'zi. Mana play. Endi videoni ko'rishlaringki mana bu yerda yoki mana bu yerda logotipi yo'q. U hech qanaqangi qiyinchilik joyi yo'q. Faqat bu ilova bitta minus tomoni internet bilan ishlaydi. Endi nimaga kiramiz? Mana Lucky Downloader shu ko'chirib olgan videoni ko'ramiz endi galereyada. Mana logotipi yo'q. Keyin bitta plus tomonini aytib o'taman. Boshqa videolarda boshqa joylarda mana shu stilkani bossalaring saqlash tugmasi chiqmaydi. Saqlab bo'lmaydiganlarini shu ilovaga silkasini tashlab yuklab olishlaring mumkin. Keyingi videolarimizda nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.